Bu do'stlar qaranglar, umrimda birinchi marta qop qora sabzi ko'rdim, qaranglar rangini. Sizlarga ham ko'rsatay dedim. Sizda hayotda har gina narsalar qop qora sabzi, shunaqasi bo'larkan-da. Sizlarga mana yana bir bor, men bugun sabzini, qora sabzi mevalar bilan aralashgan holda sok tayyorlamoqchiman. Sizlarga ish jarayonini ko'rsataman. Qop qora sabzida meva suvi tayyorlayman. Olma bor, mana tayyorlayapman. Mandalin, keyin o'shani archib mana hozir tayyorlayapman. Mana sabzimizni to'g'rab oldim. Sabzini ichi borku, anavi nima edi, lavlagiga o'xshar ekan, to'g'risi ichi. Hozir bilan to'g'rab to'g'rab mana buni chiqarib olaman, ta'mini ko'ramiz qanday chiqar ekan. Tayyor bo'ldi, endi xudo xohlasa boshlaymiz. Atdi mana, asta sekin qo'shamiz apparatni. Mana boshladik ish jarayonini. Judayam foydalimiz bu odamga bo'ldi. Qanday kamimizni tuzni olib keldi. Ko'ramiz bugun lazzati to'g'risini aytsam sabziga o'xshar ekan. Menga yoqdi, hozir ko'ramiz lazzatiga ham bo'lamiz. Ko'ramiz. To'lmay qoldi stakanimiz. O'shanga yana boshqatdan to'k kesib kesib olaman. Bir ikkita olma oldim yana. To'g'rab oldik olmani. To'lmay qoluvdi bardagimiz, stakanimiz. Boshladik emas ijodni. Hoppa. Boshladik. Yeah.
Yani ben de sabır değilim ya. Bu arada hareket etmem mi? Ya ya dur bir şey hareket etme. Peki böyle başka bu verdi. Barışı. Ana böyle. Tamam, gittik. Ana, tayyor. Yoqimli ishtaha. Qaraylar, shu chiqdi, shu yuncha narsada. Shular chiqdi. Juda chiroyli chiqdi ranglari. Hozir bittani qo'ysang-da buni. Zo'r chiqadi.